41 savolga qaraymiz. 41 savolda bizaga aytayapti, tarkibida allotropik shakl o'zgarishi elementlar bo'lgan moddalarni ko'rsating. Demak, karbon tangeritda, uglerodda ham, kislorodda ham allotropik shakl ko'rinishi bor. Shu uchun birni olamiz. 2da vodorodda ham, xlorda ham allotropik shakl ko'rinishi yo'q. 2ni olmaymiz. 3da oltin gugurtda allotropik shakl ko'rinishi bor, 3ni olamiz. 4da natriyda ham, fitorda ham yo'q, olmaymiz. 5da fosforda allotropik shakl ko'rinishlari bor. Olamiz shu uchun vodorodda yo'q, lekin baribir fosforda bo'lganligi uchun oldik. 6da azotda ham vodorodda ham allotropik shakl ko'rinishi yo'q. Olmaymiz buni. 7da selenda allotropik shakl ko'rinishi borligi uchun 7ni olamiz. 8da qalayda borligi uchun 8ni olamiz. Demak, javob 1 3 5 7 8 D javob bo'ladi. Demak, 41-savol javobi D.